Assalomu alaykum hammaga, Firdaus kanalining obunachilari. Mana bugun biz Qashqadaryo viloyati Shahrisabz tumani Chorshanba mol bozoridan syomkamiz bo'lyapti do'stlar. Bugun sanamiz 27-mart, hafta kuniga payshanba. Har payshanba kuni bo'lib o'tyapti do'stlar. Kimda ma'lumotga ega bo'lsa o'tkazib yuboraverasizlar. Bilmaganlar uchun aytib o'tamiz. Soat vaqti 1dan 4-5 gacha davom etyapti. Payshanba kuni bo'lib o'tyapti do'stlar. Abid qayta 1dan 4-5 gacha davom etyapti. Chek puli qo'ylar 18 ming, mollar 25 mingdan bo'lyapti chek puli. Dollar 1 million 290 ming, 1 million 285 ming har xil bo'lyapti. Shunga ham qo'ldan 1 million 285 mingdan qo'ldan maydalab beryapti. Sota olsanglar 1 million 295 mingdan maydalab sota olyaptilar, dollarda sota olmoqchi bo'lsanglar. Yana qanaqa ma'lumot ega bo'lsa, ega bo'lmoqchi bo'lsanglar, kommentariy yozib berasizlar, ma'lumot yuritamiz. Mol go'shti 110 ming, qo'y go'shti 125, 20 ming, 130 ming, shunday har xil bo'lyapti hamma joyga. Anig'ini bilmayman. Shu 120, 130 bo'lishi kerak bir kelasi. Do'stlar, videoni boshlayveramiz. Bitta like bosamiz, obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yamiz. Har bozor, har hafta 3 ta bozorimiz chiqib boryapti. Like bosib qo'llab-quvvatlab turamiz. Qani, boshlaylik. Yakka sigirlardan boshlaylik. Baho berib qo'yaverasizlar. Qisir. Egasi kim? Kimmi? Qisir ha bu? Necha oylik? 5,5 oylik bo'g'oz. Sotildimi, nima bo'ldi bu? Sotildimi? Yo savdosi bo'lyaptimi? Necha chiqdi? 16 million 800 sotildi. 16 million 800 ga sotildi. Ha, sotilgan varianti bo'ladi-da. Nechinchi qorin? Qorniga. 3. Qoringa bo'g'oz, ha, 5,5 oylik. 16 million 800 mingga mana sotildi, mana sotilgan variant. Bir bo'yiga 1.25, 1.28, 1.30 ga yaqin chiqmasa ham 1.28 ga chiqar ekan. 16 million 800. Qimmatmi, arzonmi, kommentga yozib qo'yaverasizlar. Mana bu bo'z variant. Biz дальше ko'ramiz. Sizdan man. Kimdan ekan bu chala chiqadi, chala chiqdi mana. Oxirgi ko'rasizlar. Где-то 16, 18 deydi mana shu atrofdagi qizlar. Bu ham 20 tagiga, 20, 21 mana shu atrofning tagiga. Egasi yo'q, taxminan aytib boryapmiz. Narxini bilmaysizmi qancha qildi u qizlar? Aka. Narxini bilmaysizmi? Mana bu, mana bu qancha qildi? 23 bu. 23 million. 21 million baho qo'yib sal 2 million adashdim. Uni qancha qildi unisi? 23 millionga bermadim. Qaysini? Mana bu. Olindi bu. Sotib oldi, ha? 23 millionga. Olingan varianti. Bu ham 1.25 dan ziyod. Ko'krakdan sal pastroq ekan. Yo'g'on o'qiz ekan. 23 million mana baho berib qo'yasizlar. Oyoqlari qani. Itlari zo'r ekan. Bular qancha bo'pti? Bu kimdan ekan u aka? Qancha bo'lyapti? Kalgo. Narxi 25,5 olindi. 25,5 oldik. Unisi kimniki? Shivit. Kimdan ekan? Mana pulning egasini topib narxini bildik. 21 millionga berilmayapti. Savdosi qilyapti aka deyapti. Mana shivitda baho berib ko'rasiz. 25 ga oldik deyapti kalgo. Ikkovini solishtirib ko'rasizlar. To'g'ol ekan kalgo. Buni qancha qildi bilmadingmi? Yani shu bir 18, 19, 20 tagiga. Bular kimdan ekan? Bilmadim. Narxini bilmaysizmi? Narxini ayting. Degan boshqa. Bularchi? Buni 20 bilmiyorum. 20 millionga berilyapti. 1.25 deydi. Ularchi nechta? 17 mi 16dan qiladi. 16, 17 mana bular. Katta yerga yaqin. Mana bilmazdimi? 19 sotildi bu, ha? Sotilgan variant. Biri 30 dan chiqdi ekan deydi. Tishi yormagan, ha? Siz olmadingizmi? Yo'q. Qarshi o'tib ketaveramiz. Mana shu tarafga kichkina buzoqlar bor, uyga boramiz, ina balasi ekan. Qo'ydan hammasini olamiz birma-bir. Like bosib turamiz. Hamma ma'lumotni videoni boshiga o'tib, ma'lumotni ega bo'lib qo'yaverasizlar. Biz yaxshi o'tib ketaveramiz. Mana yomg'ir yog'yapti. Yomg'ir qizg'in. Palatkalar bo'lgan, hammasi o'zini palatkaga olgan. Yomg'ir kuchli yog'yapti bir haftadan beri. Bozor ham o'ziga holatga yarasha bo'lyapti. Va mana do'stlar, ho'kizlardan oldik, ozroq predmetni olaverasizlar, kichkina buzoqchalar keldi. Narxlar bilan tanishib ketaveramiz. Qaysini kimdan ekan aka bular? Kimdan ekan mana ikkita tana? Sizdanmi? Qancha narxi? 13 deyapmiz, 20 mingdan. Ikkovini jupiga. 13 dan deyapti, 13 dan. Bo'ldi, bo'ldi, oldi. 13 dan 26 bular. Bozor qildimi? Bozor 20 qilyapti. 20 qildi bozor. Ha, 10 milliondan 20 qildi. Bermayapmiz. Ikkita shivit. Chiroyli tana ekan, sifati zo'r ekan ikkovini. Hozir hitlarini bir ko'rsatib. Hitlari zo'r. 1.20 dan chiqaveradi standart 1.20. Yaxshi. Nomer aytasizmi aka bularga? 88lik 905 905 22 22 88. 88. Qayerdiki? Bijnom. Sharsabz Bijnom. Mana shu nomerga bog'lanaverasizlar, sotildimi, sotilmadimi. Mana 20 million bozor qilgan, 30 million o'zlari aytyapti. Jupiga bo'lyapti, 15 dan 30 million qilyapti. 10 million 20 million bozor qilgan. Baho berib qo'yaverasizlar. 1.20 dan standart, chiroyli shivit tanalaman. Следующий deydi. Tanamiz qancha olindimi, nima bo'ldi bu? Sotiladi, qancha sotamiz? 9 oylik buzoq. 9 oylik buzoq. Qancha sotamiz? Bir kelishtirib ayting. 12 buzoq. Sizlar podpischilar uchun. 12 kami bormi? Kelishtirib berasizmi? Ha, birisi ikkisi o'tirgan joyi yo'q. Ayting ha, nomerda ayting qani. 97lik 97lik 640 640 0250. 0250. Lelin ha? Lenin. Sharsab Lelin. Ha, qaytdimi aytmadim. Narxi yoqqanmiz, telefon qilaverasizlar. 12 ozroq kami bor ha? Ozroq kami. 9 oylik chiroyli shivit ekan. Kishiga hamma narsaga garantiya. Garantiya. 9 oylik buzoq, birga kirgan yo'q. Chiroyli buzoq. Sal qishdan ketayotgan. 1.25, 1.20 dan baland chiroyli shivit ekan. Barakasini bersin. Shu o'tib ketaveramiz. Chiroyli shivitchalar, ukchalar mana kirib qoldi, narxini bilamiz. Urg'ochi. Bular ukchalar kimdan ekan aka bular? Ukchalar kimdan ekan sizlardan bor? 5 ta. 60 million. 5 ha? Yaxshi. 1 2 3 4 mana 5 ta ha. 5 ta, 5 ta dedim, 6 ta dedimi? 5 tasi 60 million. 5 ta dedi ha? 5 ta mana shu yerdan sanaverasizlar. 1 2 3 4 5 ta mana. 60 million. Arziydimi? Arzimaydi, baho beraverasizlar. 12 milliondan tushyapti. 12 milliondan tushyapti har biri. Hammasi chiroyli o'tkichi. Kallalarni ko'rib turibsizlar. 60 million 5 tasi. Qaysi savdosi bo'lyapti? Anladimi? Qancha bo'lyapti? Aka, olmay bo'ladi. Narxini ayting buni. 15 kami aka? 15 kami bor. 15 kami bor. Xo'sh. Bozor qancha qildi? Kitini olib keling qani. Jonivor. Bozor qancha qildi? 12,5 berilmayapti aka. 12 milyon, 12,5 berilmayapti. Xudo qilinchlar 12,5 qildi mana. Urg'ochi 8 milyon 200. Bozor qilyapti 5 oylik. Uni aytilyapti. 9 kami bor. 8 milyon 200 ga puli chiqdi, ha? Sifati yaxshi. Barakasini bersin. Urg'ochilar eng mayda urg'ochilar mana shu yerga yig'iladi. Qimmatlari naryoqda bo'ladi, eng arzon mana shu bo'ladi. Bu qancha? 8,5 kami bormi? Necha chiqdi? Puli. Puli qancha chiqdi? Puli bozor qancha qildi? 7,5 qildi? 8 so'rayapti. Ha, 8 so'rayapti. Sifati yaxshi ekan, kitlar, urg'och ham 8,5 qilib beradi. Ozroq xayrim qo'ysa beradi. Bular qancha bo'pti aka urg'och? 4,5 bozor so'rayapti, ha? Bir metr, 1,5 la chiqaganda. Chiroyli 4,5. Berasizmi 4,5mi? Xayri qolgan, ha, ozroq. 4,5 shu 5 ga yaqin urg'ochi. Eng arzon urg'ochi 5 ga yaqin olsa bo'ladi. Sariq qancha ekan? Sariq 9. Ho'kizmi? Urg'och, ha? Yo'q, puli qancha bordi? Puli 8 qiladi. 8 endi. Dehqon odam qancha olsa bo'ladi shuni? Mana shunchaga beraman desam. 5 milyon bersa berasanmi? 5 milyon. Berasan, ha? Berasan? Chorshanba kelaversinmi? 5 milyon. Seryoz. Gapni isboti ham javob bersam bo'ladi. 5 milyon, 5,5. 4,5 qilgan ketdi. 4,5 degan bermagan, 200 qo'shsa beradi. Qo'yak oldi degan. Bilmedi göre. Bo'layotgan bir joyga. Bir joyga 8 milyon 200 dan beraveradi. Kelishtirilgan. Puli qancha bo'ldi? Bu kuchami? Ha? Kucha ekan. Ha, ho'kiz ekan. 8 milyon 200 dan bir joy ketadi. 1, 2, 3, 4 ta. 8 milyon 200 desa beraveraman deyapti. Chorshanba bozoriga kelaveradi. Urg'ochi bo'lsa 5 milyon, 6 milyon mana shu atrofida bo'ladi. Hammasi kuchaydi. Mashhur bo'lamiz. Arizga bo'lib javob beraman, menda bo'lgan yo'q. Hop bering. Nomer aytasizmi? Nomer. Sizga sotasizmi? Bo'ldi. Shiga kelaverasizlar. Nomer qoldirish xohlamayaptilar. 8 milyon 200 bo'lsa beraveraman deyapti. 4 ta ho'kizcha. 1 metrdan 1 metr 1,5 mana shunday chiqadi. Kimdir nomer xohlaydi, kimdir qoldirmaydi, shu ahvol. Kichkina buzoqlardan 3-chi xonamizga keldik. Kimdir videoga olma deydi, har xil odamlar to'g'ri. Ruxsat berganlarini olamiz. Ruxsat bermaganlar o'tib ketaveramiz. Mana bu 22 million ketdi mana shu kuzimiz. Oqibat buyurasiz. 1.30, 1.30, 1.35 chiqadi. 22 million yaxshi sotildi. Mol topiladi, 100 ga yo'q yo'q. Bo'si. Bo'si. Necha savdosi bo'lgan? 21 million so'm. Mana o'da aka. Ha, ho'kiz. 21 million so'm bo'lsa baraka aka. Savdosi bilan 21 million. E Mansur. Buni qancha tushdi? 21 ga uzum bilan kelgan odam olaman. Biriydi chakiriydi. Bir martalik emas-ku. 21 million bo'lsa sotaman. To'g'ri, 22 bo'lsa sotaman. 21,5 sotaman. 21, 21,5 savdosi bo'lyapti. Savdogar aka. Mana 21 million savdosi bo'lyapti. Mana shu bilan orqadan ko'rinishi ketidan baho berib qo'yaverasizlar. 21 million. Biri 30 ga yaqin o'ttiz katta. Yine böyle sigirliğe keldik. Necha aytyapsiz aka? Nechi deyapsiz? Balasi nima? Urg'ochi? Urg'ochi. 15 aytyapsiz. Kami bor ha? 15 kami bor. Bozor nechi qildi bozor? 14, 13. Ha, har xil so'rayapti. Balasi urg'ochi. Nechinchi qorin? 2mi? 3mi? Ikkinchi qorinmi? Birinchisi. Ikkinchisi. Birinchi. Ha, birmi? Bir, ha. Nomer ayting aka. Aytasizmi? Telefon nomeri. 15 million kami bor, shundaymi? 15 million kami bor. Urg'ochi, birinchi qorin. 4ta 5ta suti bor menimcha. Chiroyli, yaxshi sigir ekan. Baho beraverasizlar, ham arzonmi, qimmatmi? Akaning telefon nomerlari yo'q ekan, bo'lsa qoldiraylik. Taglari ham yomon emas ekan. 15 million kami bor, arziydi. Keyingi inabala sigirimiz. Birinchi qorinmi aka? Birinchi qorin. Balasi nima? Balasi erkakcha. Qancha beryapti? 6 litr, ha? 6 litr sut. Ichisham chiroyli. Inabala sigircha. Nechi kami bu aka? Necha aytyapti? 20. Bozor qancha qilyapti? Bozor. 18 million. Mana shivit inabala sigirchamiz. Birinchi qorin, balasi ukicha. 20 million aytilyapti, 18 million. Bozor turibdi. Baho berib turibdi. Kimdir to'g'ri aytyapti, kimdir noto'g'ri aytyapti. Aytganini aytyapmiz. Aslida ko'p inabala o'ntaga yaqin chiqqan ekan. Kimdir xohlaydi, kimdir xohlamaydi. Borini chiqaring deganlarni chiqarib qo'ydik. U tarafga o'tamiz, qo'y bozorga o'tamiz, bilan tugataveramiz. Mana keyingi inabala sigirimiz. Nechinchi qorin aka bu? Ikkinchi qorin. Balasi nima? Balasi ukicha. Nechi pul aytyapsiz? 27 ha? Bozor qancha qilyapti? 21, 22 so'rab. 21, 22 so'rab. Sutiga qancha garantiya beramiz? 10tasi beraman aka, 8 ta 10tasi. 8 ta 10 taga garantiya. Balasi ukicha. Ha, 10 kun beraman. Telefon nomeri ayting. 77lik 77lik 093 093 1507. 1507. Qayerdan? Uymovut. Uymovut. Qayerga yaqin u? Kitob. Uymovut. Mo'minobod tepasida. Mo'minobod tepasi. Shahar Savit Mo'minobod bo'ladi. Ha. Nomerni qoldirdik. Xullas, qaytdim aka bog'lanaverasizlar. 21, 22 so'rash. Sotilib ketmasa 22, 23 so'ragan. Yo'q, endi oshsa sotaman aka, 22 dan oshsa. 22 dan oshsa sotasiz. Ya bo'ldi, sigir ham yomon emas lekin mana. Yaxshi sigir ham. Taglari zo'r ekan. Oyoq ko'tarmaydi. Tepmaydi, yuvosh ha. Yo'q, yo'q, yo'q. Bemalol. Balasi ukicha. Mana 22 dan oshsa sotaman deyapti. O'shanga qarab ya bog'lanaverasizlar. Zo'r sigir ekan. Tavsiya qilamiz. Aka ko'ring. Tepmaydi. Yuvoshgina. Shumi? Ha, mana shu. 9 oylik. Birinchisiga tuqqan bo'ladimi? Birinchisi bo'g'oz, ha? Birinchisi bo'g'oz. Biri 40 bor ekanmi deyman, ha? Yilkaga kelyapti-da bo'ylari. Yilkadan ham baland. Yilkadan baland. Biri 40, biri 40 dan ham baland, biri 45 ham chiqadi. Birinchisiga 9 oylik bo'g'oz. U bir hafta 10 kunlik tug'andi, ha? Nechi pul puli qancha chiqdi? Puli qancha chiqyapti? 40 million. Kami bor. 33 millionga berilmadi. Yaxshi katta ekan. Ha, qassob keldi. Balachasi urg'och. Nechinchi qoringa? 5. Nechta tuqqan deyapti bu? 5-qorin. 5-qorin. 40 million aytilyapti. Urg'ochi. Bolasi urg'ochi. Qornigan balasi bormi? Qochgan, ha? 5-bala bo'lsa, 6-siga bo'g'oz. 6-siga bo'g'oz bo'ladi. Nechta tuqqan dedi? 5-si. Ha. Ha, 6ta, 6-si qorniga. Bozor 30 million aka. 30 million. Balacha zo'r ekan. Bala galopga cheydi. 40 million aytiladi, 30 million bozorda. Qancha 10 ta beraman? 10 litr. 20 ta. Nomer ayting, nomer, telefon nomeri. 91lik 91lik 638 638 11 42. 11 42. Qayerdiki? Noqi. Sarsabz Noqi mana telefon nomeri qoldirdik, 30 million bozor qilgan. Suti ham oqyapti-ku buni. Kimga qiziq bo'lsa, telefon qilaverasizlar, nomerni qoldirib qo'ydik aka. Balachasi. 10 ta 15 ta beradi, shu. Ol qilaman degan. 30 million jazma degan, 40 million aytyapti. Telefon qilaverasizlar. Ha, 30 million aytilyapti, 22 million bozor qilgan, ha? 24. Ha, 24 million bozor qilgan. Balachasi urg'ochi. Balasi urg'ochi. Ha, ho'kizchami? Nechta tuqqan? 5-si. Qochmagan, ha? 4. Balasi ho'kizcha. 24 millionga puli chiqdi. Ayvara. Telefon nomer aytamizmi? Shart emasmi? Ha, shart emas. Narxini bildi. Balasidan chiqib ketadi. Uyga olamiz. 9 millionga olindimi? Ya sotilyaptimi? 9 ga oldi. Ha, siznikimi? Ha, 9 millionga oldi ekan. Semiz suylar. Kimdan ekan bu? Nechi bilyapti? Nechi bilyapti aka? 10 million aka. 10 million kami bor, ha? Bozor qancha qilyapti? 8 million 400 so'ra. 8 million 400. Chiroyli san'atchi soqatdi deyman, ha? Yomg'irga hollada bo'ldi. Telefon nomer qoldiring agar. 90lik. 90lik 729 729 54 54 99. 99. Qayerdaki? Big'minimor. Big'minimor. Mana akamizga bog'lanaverasizlar. 8 million 400 bozor qilgan. Oz bo'lsa xayrini qo'shsanglar beraveradi. Chiroyli mana qara. Mol qilaman desa bo'ladi-da. Yomg'irga uyib sal ko'mib qolishi mumkin mollar. Bu hali ham turibdimi bu? Nechiga beramiz buni? Kelishtirib bering. Puli qancha chiqdi puli? Ha? 11 millionga chiqdi. 15 aytiladi, 11 millionga puli chiqdi. Telefon nomeri aytasiz. Telefon nomeri şey sotaverasiz. Ayting, telefon nomeri ayting. 97lik 589 77 42 mi? 47 oxiri. Qayerdan? Sifat. Ha, Lenin bag'i o'zimizdan ekansiz. 11 million. Xayri qolgan endi. Bittami? Bormi shunday shivit yaxshi urg'ochilar? Bormi? Sotasizmi ularni? Ha, bitta shuni sotishga olib chiqadi. Ha, sotildimi, sotilmadimi endi obunachilar telefon qilaveradi. Balkim sotaverarsiz, balkim qaytararsiz. Kimgadir yoqar. Men 11 million jazmaga bermadi, ha? Xayri bir nima qo'shib. Mol qilaman degan, ha? Ya shivit anosi yaxshi, zo'r. Ular tug'ib turib inabala tortsa boshqacha bo'ladi. Qo'y bozorga sekin o'tib ketaveramiz, narxlar bilan tanishdik mana. Bozor ham chat-chat tugayapti. Qo'y 2 Uralaga keldik. Tarafdan mollar tushib keldik, sal qarong'i. Bular kimdan ekan echkilar? 600. Egasi kesib qoldi, egasini bilmadik. 1 million 800 ming mana shu atroflarga mayda-mayda uloqchalar 400 ming, 500 mingga olsanglar bo'ladi. Nechi puldan? 3 million 600. Ikkita bala, bitta yakka. 3 million 600. 723. Bittasi qancha tushyapti? Bu qancha ekan kattaroq ekan balasi? 1 million 400 ming. Nimada balachasi? Urg'och. Katta. Katta ekan. 1 million 400 ming ko'ryapti mana ikkita ina bala. 50 qo'shib yorsa beradi aka. Bular sotilgan ha? 3 million 600 dedimi? 3 million 600 ga ketgan hammasi. Qo'zi qo'chqormi bular? Qo'zi qo'chqor. Qochirsa bo'ladi ha, qo'ylar qo'chqor. Ha, bular urug'likda. Surxondaryodan kelganmi aka? Surxondaryo. Donasi nechi puldan tushdi? Birisi Damazdan kelish chorshanbada aytgandim-ku. Ha. Ha. Ha, bo'ldi, bir nomerlar bilan qoldiring-da bir. Obunachi, podpисчикlar oladi-da buni aka. Nechi puldan sotdingiz? 4 million 550. Qo'zi qo'chqormi bular? Ha, nomer aytib qo'ying aka. 88lik 618 79 77. Qayerdan topaman? To'da maydon. Ha, bo'ldi, bo'ldi, siz tanidingiz. Ko'p ha bular. Jivoyga qancha bo'ldi sizlar? 100 kilo chiqdi. Jivoyga 100 mi? 100. Urug'likka yaraydi yo boqadi? Ikkitasi sariq bilan bunisi qora. Urug'likka zo'r ekan. 4 million 550 dan mana ketdi baho deb qo'yasizlar. Aka nomerini qoldirdik, murojaat qilaverasizlar mana. Joyga 100 kilo chiqadi. Bu sonlik. Ha, nima kameradan qochadi? Kamera tishlamaydi. Rahmat. Hazillashim. Bular qanchada inavada? 4,5 dan. Kami bor ha? Bo'g'ozi 3,5, inabala 4,5 kami bor. Birinchi biram bular. Birinchi tug'ishi. Birinchi tug'ishi. Yaxshi, ballari qo'chqor. Kami bor, kelishtirib berasiz ha? Kelishtirib beramiz. Ha, buni kelishtirib berasiz. Har doim mana sizdan aniqlaymiz. Bu akaga ko'p nomerlar qoldiramiz. Ayting, biz obunachilarga kelishtirib beraverasiz. 452. Nechilik? 91lik. 91lik. 452 57 57. 452 257. 252 oxiri. 257. Ha, 57. Telefon qilaverasizlar. 4 million. Ha? 50 ta ona bola bo'lgan. 50 ta? 50 ta ona bola bor ekan. Bular mana shu qoldimi? Sotib endi optim ko'proq olaman desa. Bular kimdan sizdan? Men qarang, mana shu tovluvda bir arzonroq olsa bilan qarilarni. 1,5 olsa bilanmi shular? Ha, 2 dan beradi. 2 million. Endi kimnidir sharoitga qarab oladiki. Masalan, bitta qari sovliq olib boqaman deydi. Ammo sharoitdan chiqibdi. 2 dan beradi. 2 millionga shu sovliqlar olsa bilan qari. Bo'ladi, katta-katta. Bitta qarimiz bu yosh, jumla olib men ko'ryapti. Hozir bitta qo'zi ham 2 million, ha. Qari yosh o'tgan sal qarilar 2 million olsa bo'ladi. 2,5 bo'lsa berasiz, ha? Shuni beraman men. Bo'g'oz emas. Noma'lum-da. Mana 2. Balki qochgan bo'lsa, tuqadi, bo'lmasa 2 millionga beraman sizga? 2,5 ga. 2,5. 2,5 son birinchi tug'ishi. Buni tanlab yig'ib olish kerak ekanda, ko'p. 2,5 ga mana shuni olib. Kanal nomidagi ya'ni bonusi bilan. Bonusi bilan. Baraka. Mana shulardan bir 10 top, mana qo'chqordan bitta qo'shsa, bu yerga sog'liqda. Mana shu chotga tushaveradi-da, zo'r qo'chqor mana naslni mana shular tashlasanglar, sariq bilan mana shu ikkovi zo'r deyapti. 2,5 dan mana undan olsa bir 10 ta. Bu yerga 4,5 million, 4 million. 4 million haqiqatdan. Harakat bersin. O'zi bozor tugayman deb qoldi. Mana shu videoni tugatveramiz. Do'stlar, layk bosamiz, obuna bo'linglar, obuna qo'yamiz. Erta xudo xohlasa Kitob bozoriga molimiz bo'lsa boramiz, zakasimiz bo'lmasa chiqarolmay qolyapmiz, mol chiqmay qolyapti. Mana shu videoni tugataveramiz. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Layk bosib, qo'llab-quvvatlab turamiz.